Bugun mustaqil O'zbekistonimizda ayollarga yaratilgan sharoitlar barchani mamnun qilyapti. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasida ham ayollar va erkaklar teng huquqlidirlar degan modda belgilab qo'yilgan. Mana bugun butun dunyo bo'ylab bo'layotgan Qur'on musobaqasida ham muhtarama aziz bo'lgan ayollarimizni ham ishtiroki bizni juda ham quvontirdi. Bugun tumanimizda bo'lib o'tadigan Qur'on musobaqasida tumanlar aro 5 tumandan Beshariq, Furqat, O'zbekiston, Danqara tumanlaridan 18 yoshdan 20 yoshgacha, 20 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan ayollarimiz Qur'on tilovatlari, ularni yod olganliklari bo'yicha musobaqa o'tkazilmoqda. Bugun bu muhtasham binoga kirib kelayotgan ayollarimizda yuzida tabassum, qalblarida muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga bo'lgan cheksiz muhabbatlari namoyonligi bilinib turibdi. Mana shunday yurtda, mana shunday jamiyatda biz ayollarimizni oldiga qo'yilgan vazifalarni, oilani muqaddasligi, yoshlarga berilayotgan sharoitlar, farzandlar tarbiyasida ayollarimizni yanada muhimroq bir qiziqishlar uyg'onishga bugungi tadbir, bugungi musobaqa dalda bo'ldi deb o'ylayman.